Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sotiladigan bo'g'oz sigirlar bor, mana 5 bosh. Manzilimiz Andijon viloyati Marhamat tumani Chapayevda. Pullari yengil, bo'g'ozligiga garantiya bor, suti borlaridan akalar. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida yemoq, ichmoq, bo'g'ozligiga garantiyasi bor. Bexijol o'tib ketaveryapti ekan aka. Shu qoramolimiz 3-qoringa bo'g'oz, 6 oylik, tishlari zakonni bosmagan. 18 million 500 ming vodiy bo'ylab dastlabkasi. Akalar, bunimiz bor. 3-qoringa 3,5 oylik bo'g'oz. Yemoq, ichmoq, bo'g'oziga garantiya bor mana. Suti yo'q buni akalar, suti yo'q. 17 million kami bor vodiy bo'ylab dastlabkasicha. Bunimiz bor akalar, 3-qoringa bo'g'oz, suti boridan. 3-qoringa bo'g'oz akalar, mana yelinlar. O'ta chiroyli mana qilt etmaydi. 3-qoringa bo'g'oz. 18 million kami bor. 2-3 litr suti bor akalar. Mana ola parodamiz, ola parodamiz. 2-qoringa bo'g'oz. 2-qoringa 7,5 oylik bo'g'oz akalar. Hozir yelinlarni ham ko'rsatib beraman akalar mana. 7,5 oylik bo'g'oz mana. To'rosi ham to'rt joyida. 7,5 oylik bo'g'oz 18 million 200 ming vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida akalar, ekranda nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana 1-qoringa xonajinimiz 6,5 oylik bo'g'oz, og'zida kurak yo'q. Arqa holatlari mana. 6,5 oylik bo'g'oz 1-qoringa akalar 18 million 700 ming vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida akalar. Bunimiz mana aka qisir. Xonajin tayyor kuyib turibdi akalar. 18 million kami bor vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida yemoq, ichmoq, bo'g'ozligiga garantiya bor hamma mollarda aka aytgan. Mana yeb ichishlar. Hammasi yeb ichyapti. Mana akalar. Ekrandagi nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida akalar.